Aka maestro. Uzr, akkauntim o'zgarmoqda, har doimgi o'zgaradi. Bir zo'ri PUBG Mobile bo'ladi, bir anula bo'ladi. Xo'p, bugun biz tum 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 sahur deganni quramiz. Xuni qurib qo'ysam, like bosasizlar, chiroyli qursam obuna bo'lasiz. Qani, let's go. Xo'p, birinchi bloklarni olib olamiz. Qanchadan beri o'ynamayman Minecraft, chunki men undan tashqari boshqa YouTube kanallar bor, Telegramda bor, shunaqa gaplar. Man o'zi YouTube anavi birinchi ochganimda ko'proq aktiv ukam, shortslarni man chiqaraman, o'shaning uchun uncha-munchaga man ovozimni ko'rsatmayman. 100 mingta bo'lganimizda yuzimni ko'rsataman deganman, keyinroq ko'rsataman videoni oxirida rasmini. Hop, tum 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 sahuruni qurib boshlaymiz. Hop, oyog'im bunaqa bo'lsa. Man unaqa aniq qilmayman, man Minecraftni yaxshi bilmayman. Faqat hardcore bo'yicha jahon chempioniman. Hech kim meni hamma tan olgan man hardcore bo'yicha. Da, let's go, ketdi. Hop, tum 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 sahur. Sizlarga qaysi yoqib qoladi, komment yozib qo'yinglar, like va obuna bosib qo'yinglar. Menga Bombardino Krokodilo yoqadi, faqat tum tum sahur juda ham oson bo'lgani uchun tum tum sahur quramiz. Tum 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 sahur. Man qanaqa qurishni bilmayman, o'shaning uchun po'xoy qurib bo'lamiz. O'zi birinchi qaysi biri oson deb o'ylab o'tirgandim, qarasam mayli mana shu uzun terini qila qolay deb qoldim. Mani bitta o'rtog'im bor-da, Diyor degan, o'shanga o'xshar ekan bu teri. Bo'ldi, like va obuna bosib qo'ysanglar. Men kal bo'laman degandim, kal bo'lmayman, uzr, ekranga chiqib qoldi. Hozir yarmida men videoni kesib tashlashim kerak, chunki 15 minutdan ko'p video olib bo'lmaydi. O'shaning uchun yarim-yarim qilib olib turamiz. Hop, davay, ketdi. Mana. Qani, onanglar, ukalar deyman. Men so'kinmayman, men musulmonman. Hop, tum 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 tum. Ona. Bo'pti, qani, let's go. Davay, davay, davay. Tez-tez qurish kerak. Videoni kesib tashlashmi, kesib tashlamay nima deb so'rab ko'rasizlar. Men kesib tashlayman, ko'p videolarni kesaman men. O'zi вообще aktivim past men. Bir haftadan beri video chiqarmayotganim, chunki men o'zim bilan o'zim ovora, maktablar. Men 5-sinfman, o'shaning uchun CSBlar, BSBlar bor. Sizlar CSB, BSB bo'lsa, like va obuna bosib qo'yinglar. Qancha ko'p obuna bo'lsanglar, shuncha ko'p aktiv bo'laman. Qancha kam bo'lsa, o'shancha aktivim pasayaveradi mani. Noltaga tushib qolsam, YouTube kanalni ham o'chirib tashlayman, menga farqi yo'q. 1 millionta, mingta shunaqa galachkani olsam, вообще aktiv baland bo'ladi. Xohlagan obunachim bilan poyga uyushtiraman. Men o'zimni sportkar mashinalarim bor, o'shan bilan poyga uyushtiraman. Ya'ni sportkar degani katta haqli mashina emas, oddiy anavi. Men 1000 dollarlik o'ncha mashinam bor. O'ncha degan detskiyda tushunmaysizlar. O'zimga yangi men texnologiya bo'yicha men texnikani yaxshi ko'raman. Men o'zimga sportkar mashina yasaganman. Motorda yuradigan haqiqiy. YouTube'da ko'rsanglar, sportkar 1000 dollar Formula 1 o'ncha mashina desanglar, qimmat-qimmat tez yuradigan mashinalar chiqadi. O'shanaqa mashinalarni men yasaganman. Hozirda hamma mashinalar bang ani bo'lib ketgan, sotilib ketgan. Ishim yurishmay qolgan, o'shaning uchun hozirchalik yasamayapman. Hozir bitta o'zim yasagan o'ncha mashinam bor, tuning qilgan, o'shani ham berib yubordim. Gar o'ynab. O'xshatdim. Tum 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 tum. Keyingi haftaga men o'zimni o'rtog'im, jiyanim bilan o'ynayman. O'ynayman, o'ynamayman, kommentariyaga yozib qolinglar. Mana shuni 1000ta prosmotr yig'sa, keyin ikkinchi qismini chiqaramiz. Ikkinchi qismi Bombardino Krokodilon yasaymiz. Qiziq bo'lsa kerak sizlarga. Bu menga qiziq Bombardino Krokodilon. Artefaktga o'xshab, artefaktga o'xshab, yo'q, artefakt emas. Nima edi ya? Короче, bitta bolani videosini ko'rib qolganman. Man hech qachon video o'g'irlamayman, bir marta o'g'irlaganman. Muomala. Videoni kestiraymi, kestirmaymi, keyingida aytaman. O'qib chiqaman kommentlarni. Mana shu 2 hafta ichida o'zimga yangi telefon olaman. Bu hozir oyim telefonida o'ynam. Yo'q, o'xshamayapti. O'shaning uchun ancha o'yin chiqarmayman. Bu telefon oyim ancha anularni o'chirib tashlaydilar, o'sha anu o'yinlarni. Telefon qotirib qo'yganman. Redmi 12 45 F. PUBG o'ynaganlar bo'lsa, momalaring ukalar deyman. Gapim bo'lib qo'ydi-yu. PUBG o'ynaganlar bo'lsa, meni o'rtog'imga UC tashlab turinglar. Bechora gadoy 40 mingdan oshmayapti. Mikrofondanmi o'zi bu? Ha, mikrofonda ekan. G'alati reklamalar bilan anaqa pashol bo'lgan bor-u. Reklamalar uchun uzr. Telefon Wi-Fi'da o'ynayapman. Kallangga sani. Hozir to'xtab turing. Oyim gapiryaptilar. Hozir. Videoni to'xtatib turdim, o'chirib qo'ydim. Hozir ham kutib ulaveraman. Oyim chaqirib qoldilar. O'yindan chiqib ketgandim. Kirsa-da endi. Videoni ulaveramiz, hech narsa bo'lmaydi. Kim o'sha Sahur hali mana video ketyapti. Jonli efir qilolmayman, Google akkaunt o'chirib tashlaganlar. Yuzimni oxirida ko'rsataman. Tez-tez videoni ana ay kallangga shu paytda ham ana qiladi. Taqillatadi qulog'im tagida. Taqillatmay tur. Hozir ana yasab turamiz. Davay, kir. Chiqib o'yindan vaqt chiqib ketdim. O'zi hozir 1 soatdan keyin keldimda, hozir 1 soat chiqib ketgandim ko'chaga. Ukamni qidirib. Tez-tez asabga o'ynayveryapti bor reklamalarni. Kir tum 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 Sahur. Taqillat, taqillat, kallangga. Ochilmaydi, och. Shu paytda videoni kesib tashlayman. Ha, shu yerda. Videoni kesib tashlayman. Uzr endi. Bo'ldi, kesib tashlayman videoni. Shu qurbagandan keyin hassasini ochilayotgan paytimda. Shu yerda. Oyi. Video olman. Video otgandim. Uzr, nima video otgan paytimda narigi uyda nima narsa deyaptilar, o'shaning uchun. Tushib qolganlar uchun oyim ovozi uzr. Tum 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 Sahur. Tez-tez qurilsa-da. Like va obuna bosib qo'yinglar, like va obuna. Obuna bo'lmaganlar juda ham ko'p. 1% obuna bo'lib ko'radi, boshqa hammasi obunasiz. Atigi 1% nima bu? Videoni chopda qisqartirib yuboraman. Asab qo'ynayapti, nari taqillab turib. Taqillatmasa-da shu. Gapirib ham bo'lmaydi ularga. Axir u ustalar-ku. Kanalimni sotaymi, sotmaymi? Bo'pti, video to'xtatib turay, kallasi qurguncha. Mana shu miyalarni qurdik, mana. Aytgan miyani qurishni. Umuman ko'z o'xshatamayapman. Hozir ko'z bilan qo'lni quramiz. Yoki bunaqa qilamiz. Tum. Mana shunaqa. Mana shu yaxshiroq ekan. Bundoq. Tum sahur. Tez qurib tashlasan. Yo'q. Yalamoqchimisan oyog'ini? Yalaysanmi? Dahshat kesib tashladim videoni. Chunki obuna bo'lmagan insonlar. Hatto men qurdim. Tum sahur. Sizlar bilan aka-uka Minecraftlar bo'ldi. Yuzimni ko'rsatishimdan chiqib ketmang, like va obuna bosib qo'yinglar kallasiga. Sani xunuk qurib qo'yaman numarim.